Bismillahirrahmanirrahim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena. İnneke entel alimul hakim. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Muhterem cemaat, Allah subhanahu ve ta'ala'nın fazlı merhameti bilen kıyamet saatinin alametleri hususunda sohbetleşirken edik. Allah subhanahu ve ta'ala bu sohbetlerimizden faydalı kılsın. Evvelen var bu derslerge amel kılıçlıkını kıyamet saatinden aldığın tedarik alıp unga tayyorgarlik ko'rishlikni o'zimga va qolaversa sizlarga ham nasib qilgan bo'lsin. Kechagi suhbatimizda aytgan edik, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning payg'ambar bo'lib yuborilishlari qiyomatning kichik alomatlaridan biri edi. Va u zotning vafot etishlari esa qiyomatning ikkinchi alomati deb aytgan edik. Va mana bugungi qiyomatning uchinchi alomati, ya'ni kichik alomatlaridan uchinchisi Fathu Baytul Maqdis, Baytul Maqdis, Masjidul Aqso bor bo'lgan shahar, ilgari islomdan oldin uni nomi Iliyo edi. Iliyo bo'lgan Baytul Maqdisning fath qilinishligi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam hadislarida nima degandilar? Auf ibn Malik roziyallohu anhu'dan rivoyat qilingan hadisda Tabuk g'azovatida Payg'ambar sallallohu alayhi va sallamni ziyorat qilib keldim deydi. Shunda payg'ambar sallallohu alayhi va sallam qiyomat qoyim bo'lmaydi, qoyinki 6 ta narsa undan oldin bo'lmagungacha deb aytdilar. U'dud sittan bayna yaday as-sa'a. Qiyomatdan oldin 6 ta narsani bo'ladi, shuni sanab ol dedilar. Birinchisi nima? Mauti dedilar. Mening vafot etishligim. So'ngra fathu baytil maqdis, Baytul Maqdisning fath qilinishligi dedilar. Baytul Maqdisni fath qilinishligi demak qiyomatni alomatlaridan biri ekan. Barchangizga ma'lum, Baytul Maqdis 3 marotaba fath qilingan. Birinchisi Umar ibn Xattob roziyallohu anhu ning davrida 16 hijriy sanada fath qilingan. U zot Baytul Maqdisni fath qilib, o'zlari kelib Baytul Maqdisni kalitlarini olib, o'sha Baytul Maqdisni kalitini topshiradiganlar Umar ibn Xattobga topshirganlar, u zot kalitni olib, Baytul Maqdisga kirib, uni ichini shirkdan, kufrdan tozalaganlar. Islomiy shaharga aylantirganlar. So'ngra Baytul Maqdis ikkinchi marotaba Salohiddin Ayyubiy rahimahullohning davrida, ya'ni 583 hijriy sanada, milodiy 1187 sanada fath qilingan ekan. Uchinchi marotaba yana fath bo'ladi, bu qiyomatdan oldin. Uni fath bo'layotgan paytida bilasizlar, yahudiylar bilan musulmonlarning o'rtasida jang bo'ladi. U jangda musulmonlar yahudiylarning ustidan g'alaba qozonadilar. Va yahudiy agarda qochmoqchi bo'lib biron bir daraxtning orqasiga bekinadigan bo'lsa, ana o'sha daraxt yoki bo'lmasam biron bir toshni orqasiga bekinadigan bo'lsa, ana o'sha tosh tilga kirib ya Abdulloh yoki bo'lmasam ya Muslim ta'al varoi yahudiyun faqtulhu, ortimda yahudiy turibdi, ey Abdulloh, ey musulmon, ke uni o'ldir deb gapiradi. Ya'ni musulmonlar g'alaba qozonadi, hattoinki daraxtu toshlar ham musulmonlarga yordam beradi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam ana o'sha davrda faqatgina bir dona daraxt gapirmaydi deb aytadi. U ham bo'lsa yahudiylarning daraxti. Ash-shajaratul g'orqod. G'orqod degan daraxtgina gapirmaydi. U hozirgi kunda Falastin diyorlarida ko'p bu daraxt. Endi Umar ibn Xattob roziyallohu anhu ni tarixchilar zikr qilishicha u zotning zikri demayligi nomi emas, sifatlari deganimizda zikri desak ham bo'laveradi. U zotning zikri Tavrotda zikr qilingan ekan. Ka'b Ahbor roziyallohu anhu Umar ibn Xattob roziyallohu anhuning oldiga kelib, sizni falon sifatlaringiz Tavrotda mavjud derdi. Hattoki Imom Ajuriy rahmatullohi alayh o'zining shariat kitobida aytishicha Umar ibn Xattob roziyallohu anhu ning vafot etishlaridan oldin 3 kun oldin kelib Ka'b Ahbor
Ey emirul müminin, siz üç günden keyin vafat etesiz dedi. Qayerdan bilasan desa, Tavrotda kelgan dedi. İki günden keyin iki gün kaldı dedi. Ertasiga bir kecha kunduz kaldı dedi. Hakikaten ertasiga emirul müminin, radiyallahu anhu, Bomdod namazıda şehit kılınadılar. Albatta bu rivayet, endi buna qanchalik sobit ekanligini men bilmayman, lekin shunaqa rivoyatlar bor. Va yana u zotni Baytul Maqdisni fath qilishligi, Baytul Maqdisni fath qiladigan insonning sifatlari ham Tavrotda bor edi. Bunga misol Abu Ubayda roziyallohu anhu. Baytul Maqdisni fath qilib, qamal qilib o'rab olgandan keyin Baytul Maqdisga kirmoqchi bo'lib turganda ana o'sha kalitlarni topshiradigan kishi men kalitni topshiraman dedi. Baytul Maqdisni qo'mondoni, boshlig'i Artobun degan odam, nihoyatda bir zakovatli odam bo'lgan, bilasizlar. U odam qochib ketadi. Qochib Misr tarafga ketib qoladi. Uni ham qissasi bor. Uni qamal qilishlik uchun, ya'ni Baytul Maqdisni qamal qilishlik uchun Umar ibn Xattob roziyallohu anhu avvaliga sahobalarning ichida eng zakovat bilan, daholigi bilan, daholigi bilan tanilgan Amr ibn As roziyallohu anhu ni yuborgan edilar. Va ularning hokimi ham, ya'ni Iliyoni hokimi, Baytul Maqdisni hokimi ham Artobun degan odam nihoyatda zakovatli, dohi odam bo'lgan. Shunda Umar ibn Xattobning mashhur gaplari bor, qani endi sinab ko'ramiz deydi. Rumning Artobuni zakovatliroqmi, arablarning Artobunimi, ya'ni Amr ibn Osmi deydi. Bu qissada albatta Amr ibn Osni zakovati ish beradi. Nariga odamni zakovati mag'lub bo'ladi Artobunni. Amr ibn Os qamal qilib oladi. So'ngra buni ishini, uzoqning ishini Abu Ubayda roziyallohu anhu davom ettiradi. Amr ibn Os esa Artobun Misrga qochganini ko'rib, ortidan Misrga quvib ketadi uni. Misrni qamal qilishlik uchun. Shunda Abu Ubayda roziyallohu anhu Baytul Maqdisni qamal qilib turgan vaqtlarida kalitlarni topshiradigan odam chiqib aytadiki, kalitlarni topshiramiz dedi. Faqat bizni kitoblarimizdagi nomi zikr qilingan, sifatlari zikr qilingan odam siz emas dedi Abu Ubayda. Sifatini ayting bizga desa, sifatlari naq Umar ibn Xattob roziyallohu anhu ning sifatlari bo'lib chiqadi. Shunda Abu Ubayda roziyallohu anhu maktub yozadi Amirul Mu'minin Umar roziyallohu anhu ga. Bu maktub yetib borganida Abu Ubayda roziyallohu anhu aytgan bo'ladiki, keling o'zingiz kalitlarni qabul qilib ochib bering bizga dedi. Shunaqa deb aytyapti qavm dedi. Deganda Amirul Mu'minin Umar ibn Xattob roziyallohu anhu bu ishni ulug' sahobalar Usmon va Ali roziyallohu anhumolar bilan maslahatlashadi. Rivoyatlarda Usmon roziyallohu anhu bormang dedi. Bu siyosatga to'g'ri kelmaydi dedi. Ular xor bo'lgan hollarida, mag'lubiyatlarini tan olgan hollarida kalitni topshirishsin dedi. Deganda Ali roziyallohu anhu aytadiki, yo'q dedi. Bu musulmonlarga bir quvonch beradi. Baytul Maqdis axir bu. Boravering Amirul Mu'minin deganda Umar ibn Xattob Ali roziyallohu anhu ning fikrlarini oladilar va Ali roziyallohu anhu ni Madinaga o'zini o'rniga o'rinbosar qilib qoldirib, Umar ibn Xattob Baytul Maqdisni kalitlarini qabul qilishlik uchun boradilar. Tarix kitoblarida yana bir ajoyib bir qissani keltirishgan ekan. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu Shom diyorlariga tijorat qilgani borar edi. Yoshligida, asay yigitlik vaqtida. Endi bu qissalarda kelyapti. Shom diyorlariga tijoratga borgan Amirul Mu'minin Umar ibn Xattob bozorlarni aylanib yursa, bir bitriq, bitriq degani o'sha ana o'sha joydagi ziyoli zohidagonlardan biriga uchrab qoladi. Savlatli yosh katta kishiga uchrab qoladi. Haligi kishi Umar ibn Xattobni shunday yelkasidan ushlab turib uyiga ketib qoladi. Abkadir uyiga qo'yib yuborib, qo'liga boltani beradi, narsalarni berib, uyimda ish qil dedi. Mana uni beki olib bor, buni bunday qil deb turib, qo'liga boltani berib ish qilasan dedi. Umar ibn Xattob unamasa ham urib uyurib, ishni ko'rsatib qo'yib, haligi odam chiqib ketib qoladi. Chiqib ketib qolsa, Umar ibn Xattob arablarni ham zodagonlaridan uzoq ham qul muomalasiga o'rganmagan. Kunni abedgacha kutdim dedi. O'ylanib o'tirdim dedi. Ish qilmadim dedi. Men qulmasman bunaqa ishlar qilganini dedi. Deganda haligi odam qaytib keladi. Abed paytida. Qaytib kelib, hali ham ish tiqmadingmi deb
Umar ibn Hattobga qo'l ko'targan paytda haliga boltani oldimda o'zini boshini chopib kallasini o'ldirdimda qochdim dedi. Qochib yo'lda ketayotib bir rohib, ya'ni o'sha nasroniylarni rohibini hovlisiga kirib qoldim dedi. Shunda haliga rohib meni ko'rib qo'rqib turganligimni ko'rdida chaqirib, "Sen qo'rqib turyapsan, senda qo'rquvni ko'ryapman. Nima bo'ldi?" deb so'raydi. So'raganda Umar ibn Hattob roziyallohu anhu bo'lgan voqeani aytib beradi. Shunda haliga odam aytardi. U odam ana o'sha diyorni, ana o'sha mintaqani eng olimi, eng ko'p kitob ko'rgan, o'zlarini kitoblarini eng yaxshi biladigan inson bo'ladi. Seni sifating bizning kitoblarimizda turibdi. Sen hali mana shu joylarning hammasini egallaysan ekan. Iltimos egallagan paytingda menga tegmagin dedi. Deganda Umar ibn Hattob roziyallohu anhu hayron. Bozorga borgan yosh bola "Mena" dedi. "Mana shu diyorlarning hammasini men egallaymanmi?" desa, "Ha, sen egallaysan" dedi. Umar ibn Hattob, "Ha, bu odam hazil yashagan, bir hazil qilibdi-da" dedi-da. "Haliga odam nima dedi? Menga talhat yozib ber" dedi. "Shu yerga kelgan paytingda menga tegmaysan sen. Menga omonlik berasan" deb hoziroq ana o'sha omonlik xatini yozib ber dedi. Umar ibn Hattob, "Ja, hazilga shodam ekan bu odam" deb haliga xatni yozib beradi. Yozib berib chiqib ketadi. Haqiqatdan Baytul Maqdisni fath qilib kelgan paytida jamiyaga haliga odam keladi. Haliga xatini ko'tarib keladi. Kelganda Umar ibn Hattob haliga odamni ko'rib kuladi-da, "Ha" dedi. "Ha, gapingiz to'g'ri chiqqan ekan" dedi. Va haliga odamga bergan halit xatini yana pechat bosib, yana ham tasdiqlab beradi. Tasdiqlab berib aytadiki, "Mana shu diyorga kelgan qaysi bir musulmonni ko'rsangiz, ikrom qiling, mehmon qiling" dedi. Ya'ni Umar ibn Hattobga ham boshpana berib mehmon qiladi-yu. "Shuna qilib mehmon qilib turing" deb aytadi. Demak, Baytul Maqdis Umar ibn Hattob roziyallohu anhuning davrida fath qilingan ekan. Baytul Maqdis 3 marotaba fath qilinadi deb aytdik. Qiyomatni alomatlaridan biri ekanligi, qaysi biri? Keyingilarimi yoki avvalgisimi? Albatta avvalgisi. Nimaga? Chunki payg'ambar sallallohu alayhi vasallam Baytul Maqdisni fath qilinishligi qiyomatning kichik alomatlaridan biri deb xabar bergan paytda hali Baytul Maqdis fath qilinmagan edi. Qolaversa ko'ryapsizlar, Tavrotda sifatlari kelayotgan zot ham Amirul Mu'minin Umar ibn Hattob roziyallohu anhu edilar. Baytul Maqdis xususida biz musulmonlar qanday e'tiqodda bo'lishimiz kerak? Albatta, Baytul Maqdis bizlarning 3 muqaddas joylarimizdan biri. Biri Makka-i Mukarrama, ikkinchisi Madina-i Munawvara, uchinchisi Baytul Maqdis. Baytul Maqdis degan nomni Umar ibn Hattob roziyallohu anhu fath qilganlaridan keyin islomiy nomni berganlar. Baytul Maqdis deb Masjidul Aqso deyiladi, u yerdagi masjidning nomi. Aqso degani, ya'ni arab diyoriga, arab jazirasiga eng uzoq, eng chekkadagi ibodatxona bo'lganligi uchun Masjidul Aqso, Aqso eng chekkadagi joy degan. Masjidul Aqso deb nomlanadi. Baytul Maqdis deb demak musulmonlar nomladilar. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam sahih hadislarida aytganlar, "La tushaddur rihalu illa ila salasati masajida." Azm qaror qilib, niyat qilinib ziyorat uchun borilmaydi, magaram 3 joyga boriladi dedilar. Birinchisi Masjidul Harom, ikkinchisi Masjidi Hada, Payg'ambar alayhissalom o'zining masjidini, Madinaning Munavvaradagi Masjidul Haromni, Nabaviyni nazarda tutib aytdilar va uchinchisi Masjidul Aqso deganlar. Masjidul Aqso, buni nomlari ko'p. Al-Ardul Muqaddasa, muqaddas yer, Al-Ardul Muborak, mubaraka, barakali yer deb ham aytilgan. Nima uchun? Chunki Isro surasini avvalida Alloh taolo nima degan? Subhanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa allazi barakna hawla. O'z bandasini Masjidil Haromdan Makkadan sayr qildirib Masjidil Aqsoga olib borgan zot Alloh pokidir. Bu Masjidi Aqso shunday aqsoki uning atrofiga biz baraka berganmiz dedi. Barakna hawla. Ha, u diyorlarga Alloh taolo baraka bergan. Musulmonlarning muqaddas diyorlari hisoblanadi va inshaalloh bu diyorlar yana musulmonlarning qo'liga qiyomatdan oldin o'tadi. Bu payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning payg'ambarlik bashoratlaridan biridir.
وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.